xonanda Botir Qodirov va marhum san'atkor Sherali Jo'rayevning farzandlari o'rtasidagi mojaro yana kun tartibiga chiqdi. Xonanda Botir Qodirov otalikni belgilash da'vosi bilan fuqarolik ishlari bo'yicha Uchtepa tumanlararo sudiga da'vo arizasi kiritdi. Marhum san'atkor Sherali Jo'rayevning farzandlari Shohjahon va Zohirshoh Jo'rayev sud ishida javobgar sifatida ishtirok etmoqda. Kun.uz'ga ma'lum qilinishicha, Botir Qodirovning da'vo arizasi sudga 2024-yilning 19-mart kuni kelib tushgan. Ishni ko'rish 15-aprelga belgilangan. Javobgar vakili ish bilan tanishish uchun ishni ko'rishni boshqa kunga qoldirishni so'ragani sababli navbatdagi sud majlisi 23-aprelga qoldirilgan. 23-aprel kungi sud majlisida da'vogar vakilining ko'rsatmasi eshitilib, guvohlarni ishga jalb etish va qo'shimcha dalillarni, jumladan fotosuratlar, dalolatnoma yozuvi va tug'ilganlik haqidagi guvohnomaning asl nusxasini talab qilib olish uchun ishni ko'rish 2-mayga qoldirildi. Botir Qodirov otalikni belgilash haqidagi sudga da'vo arizasi kiritgani ommaviy axborot vositalarida e'lon qilingach, bu ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Kun.uz bilan bog'langan Zohirshoh Jo'rayev oilasi bu ishlardan zerikkanini bildirdi. Bir odamning o'tib ketgan otasining ruhini bezovta qilish shartmi? Suddan keyin aniq faktlar bilan chiqarilsa, to'g'ri bo'ladi. Men otamning xotirasini hurmat qilishlari tarafdoriman. Otamiz o'tib ketgandan keyin ham nomini qoralab qilinayotgan PR'dan oilamiz zerikdi. Iloji boricha otamning xotirasi bulg'anadigan narsaga yo'l qo'ymanglar. Bu bolaning oilamizga mutlaqo aloqasi yo'q. Otamning farzandi emas. Uning maqsadi otamizdan qolgan merosga da'vo qilish bo'lmoqda, dedi u Kun.uz jurnalisti bilan suhbatda. Kun.uz bilan bog'langan Zohirshohning advokati Botir Qodirovning da'vo talablarini rad etuvchi dalillari yetarli ekanligini, ammo kasb etikasi va sudga ta'sir o'tkazmaslik zaruratidan kelib chiqib, bularni ommaga oshkor qilmaslikni ma'lum qildi. Botir Qodirov va marhum san'atkor Sherali Jo'rayevning o'g'illari o'rtasidagi mojaroga Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov munosabat bildirdi. Vazirga ko'ra, marhumning tiriklik vaqtida ham, olamdan o'tganidan keyin ham uni muhokamaga qo'yishga yigitlar haqli emas. Jo'rayevlarga ham aytdim, Zohirga aytdim, Zohirshohga. Xullas, nima bo'lganda ham, nima bo'lganda ham, uchta tirranchi bitta buyuk odamni, bir büyük bir adamla muhakemeye koyup, muhakemeye sebep olup, sen ölümden aldın, kanca muhakemeye sebep olup, yani, yani. Şimdi ötkenden ki yine, bir an deyinin hakkın mesele bu iş, şu insanla nispeten. Ne bugün takdir diyeyim, bir büyük adamı, bir üçte trence, yani bir uzunu, nefsini yolu da uzunu, deylik o'zini bir maqsadi yo'lida bir buyuk xilqatni loy qorib, uni har xil sabab bo'lish, mana shunaqa ishlarga sabab bo'lishi o'zi ham men uchalasidan ham e'tirozim bor. Bu masala uchalasiga ham e'tirozim borki, ustoz sifatida men uchun bu xalqni bir o'zbek millatini ma'naviy boyligi sifatida shu shunaqa bir xilqat sifatida men butun xonanda zotini bir ustozi sifatida, men uchun bir o'zbek xalqining buyuk bir qahramoni sifatida bu odam unaqa ishlarga loyiq emas. Ya'ni bu bular qilib turgan ishlar, ular o'ta ehtiyot bo'lish kerak hozir ham. Bitta qilgan ishim, aytilgan gapim, qilgan xatti-harakatim otamga minus bo'lmaydimi? Hammasiga aytyapman, bu sanlar hozir hali sanlar obro' topib bir narsa qo'yilayotgan joyi yo'q. Bugun kim sani hurmat qilsa otang uchun hurmat qilyapti. Kim hurmat qilsa otangni orqasidan hurmat qilib turibdi. Shundan foydalanib turib yana u odamni qanaqadir bir loyga chaplanishiga sabab bo'lishi kerak bo'lsa, umuman kerak bo'lsa shu mavzularni ko'tarilishi, umuman buni sal qo'zg'atish kerak bo'lsa shu ishlarni, umuman shu darajaga kelishlarda baribir tabiiy uchta bolani o'jet uchta yigitni ham deylik ulushi bor. Bor, hammasining ulushi bor. O'shaning uchun shu ma'noda men qarshimanki, bu odam unaqa ishlarga loyiq odam emas, dedi Ozodbek Nazarbekov.
Bundan tashqari izohining so'ngida Nazarbekov Botir Qodirovning otasi kim ekaniga oid ma'lumotlarni bilmasligini, faqat mishmishlardan xabardorligini ta'kidlagan. Botir Qodirovning o'zi 2019-yilda Milliy TV'ning nishonda ko'rsatuviga bergan intervyusida Sherali Jo'rayev uning otasi emasligini aytgan edi. Siz o'zi Sherali Jo'rayevni ota deb bilasizmi? Nega bu savolni beryapsiz? Men bu savolga javob berishni xohlamayman, chunki men bilan bu mavzu bog'liq emas. Men o'zimni bu mavzuga bog'liq shaxsman deb bilmayman. Bu mavzudan umuman menga begona bu mavzu. Men Botir Qodirovman. Mening otam Sherali Jo'rayev emas.